Assalomu alaykum, Termiz uy savdosi kanali obunachilari. Demak, sizlarga Termiz shahri Yubileydan uy chiqaryapmiz. Hozirdan bitta like tugmachasini bosib obuna bo'lib qo'ying, chunki bunaqa arzon, lokatsiyasi zo'r joydan doimiy uy chiqarmaymiz. Demak, 4 qavatli uylarning ikkinchi qavatida umumiy maydoni 44 kvadrat bo'lgan uyimiz sotuvda. Demak, ko'rib turganingizdek, chap qo'lda санузел birgalikda, to'g'rimizda oshxona va asosiy xona hisoblanadi to'g'rida. Demak, uy панельный. Narxini aytib o'tishimdan oldin har doimgidek bitta like tugmachasini bosib qo'ying. Mehnatimizni qadrlagan holatda uy o'rtacha remontda. Demak, narxi 220 million so'm deb baholandi. Kelishadigan joylari mavjud. Eng yaxshi tarafi, uyda balkon juda to'g'ri va keng tanlanib tushirilganda juda zo'r. Qarang, 5 metrga 2 metr hisoblanadi-da. Balkonda demak uzunligi va eni. Balkonni ham bemalol bitta remontdan chiqarib, bitta xona sifatida foydalansa bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, to'g'ridagi konditsioner bonus sifatida sizlarga qoldiramiz. Demak, shu sharoitdagi uy, manzilimizni tushundingiz. Yubileyniy. Demak, bir xona, ikki xona hisobida 44 kvadrat. Endi esa oshxonalar bilan, санузел lar bilan tanishamiz. To'g'rimizda санузел, birgalikda ikkalasi. Hozirgi paytda ijarachi ham 1 million 400, 1,5 million atrofida ijara haqqi berib kelmoqda. Bemalol ijara qo'yib ham foydalansangiz bo'ladi. Demak, bu oshxonasi, oshxonasida ham aristonlar bor. O'rtacha remontda, aziz obunachilar. Derazalar akfaga almashtirilgan. Demak, bog'lanish uchun nomer qoldiramiz: 99 kodi bilan 716 53 78. Tamom.